Salom do'stlar, Kabira Academy kanaliga xush kelibsiz. Kanalga doimiy ravishda IELTS'dan yuqori ball olish uchun foydali videolarni joylab boraman. Sizlar bilan Nasiba Sevgining IELTS kitobiga doir matnlarni tarjima qilishda davom etamiz. Video darsi yana ham samarali bo'lishi uchun avvalambor bu matnlarni o'zingiz mustaqil tarjima qilib, unga doir topshiriqlarni bajarishga harakat qiling. Shundan so'ng video darsliklarni ko'rsangiz, darslar yana ham samarali bo'ladi. Bugun Iceberg nomli matn bilan tanishamiz. Dastlab eng asosiy so'zlarni aytib o'taman. Imperturbable vazmin, og'ir, bosiq. Tennis court, tennis courti, relentless, doimiy, to'xtamaydigan, ground strokes, bu tennisda topni yerga urishga nisbatan ishlatilyapti, dub, nomlanmoq, opponents, raqib, circuit so'zi, musobaqalarda qatnashish uchun turli xil hududlarga sayohat qilish ma'nosida keladi, tournament, musobaqa, turnir, Junior, kichik yoshdagi, title, unvon, wonder, ajoyibot, mo'jiza yoki juda ham ajoyib insonlarga nisbatan ishlatiladi. Achieve, erishmoq, status, maqom, drop out of bu ibora hisoblanadi. O'qishni tashlamoq, maktabdan ketmoq ma'nosida kelmoqda. Grade, daraja, bosqich. Qualify malakaga ega bo'lmoq yoki biron bir narsada qatnashish huquqiga ega bo'lmoq bu yerda ikkinchi ma'nosida kelyapti. Team jamoa, player o'yinchi, to win yutmoq, match musobaqa, encounter duch kelmoq, captain kapitan, sardor, coach murabbiy, victory g'alaba, include o'z ichiga olmoq, decade 10 yillik, competitive raqobat kuchli bo'lgan, golden haired, oltin sochli, broke records, bu break record so'zini o'tgan zamon shakli, ya'ni rekordni buzmoq, rekordni yangilamoq, yangi rekord o'rnatmoq ma'nosida keladi. History tarix, retire iste'foga chiqmoq, fail muvaffaqiyatsizlikka uchramoq, attempt harakat qilmoq, make a comeback qaytmoq. Old eski, wooden tahtadan tayyorlangan, racket raketka, obsolete eski, oversized katta hajmli giyim o'yin. Demak, matnni tarjima qilishni boshlaymiz. Because of his imperturbable manner, both on and off the tennis court and his relentless ground strokes, Bjornborg was dubbed Iceberg by his opponents on the professional tennis circuit. O'zining vazmin xarakteri tufayli, ya'ni bu xarakter ham tennis kortida, ham tennisdan tashqarida shunday xarakterga ega bo'lgan ekan, bundan tashqari to'xtamasdan topni yerga urganligi uchun ham professional tennis o'yinlarida raqiblari tomonidan Bjornborg Iceberg, ya'ni Muzborg deb atalgan ekan. Ya'ni unga muz laqabi berilgan ekan, chunki juda ham vazmin, hovliqmaydigan va sarosimaga tushmaydigan xarakterga ega bo'lganligi uchun. Borg won his first tournament when he was 11. U 11 yoshligida birinchi marta turnirda g'olib bo'lgan. In 4 years, he won all the world's junior titles and became the first of the teenage wonders to achieve world-class status. 4 yil ichida u yoshlar uchun beriladigan barcha unvonlarni yutib olgan va teenage, ya'ni o'smirligidayoq world-class maqomiga erishgan mo'jizalardan, ajoyiblardan biri bo'lgan, ya'ni bu world class maqomiga erishgan birinchi o'smir bo'lgan ekan. He dropped out of school when he was in the ninth grade at the age of 15 and qualified for the Swedish Davis Cup team, becoming the youngest player ever to win a cup match.
U 11 yoshni bu yerda ko'rdik. Demak, u 9-sinfligida maktabdan ketgan, ya'ni o'qishni tashlagan va 15 yoshida Shved Davis Cup jamoasida qatnashish huquqiga ega bo'lgan va Kubik musobaqasida g'olib bo'lgan eng yosh o'yinchiga aylangan. This was his first encounter with team captain Leonard Bargelin, who later became Borg's full-time coach. Bu uning mana shu jamoani sardori bo'lgan Leonard Bargelin bilan birinchi marta uchrashuvi edi. Aynan mana shu inson keyinchalik Borgni doimiy murabbiysiga aylangan ekan. In 1975, Borg's three-match victories, including doubles, brought Sweden its first Davis Cup. 1975 yılda ona ikkita g'alabasini ham hisobga oladigan bo'lsak, jami 3ta g'alabasi Sweden so'zi Shvetsariya edi, adashmasam. Ha, Shvetsariyaga birinchi Davis kubigini olib bergan, ya'ni mana shu g'alabaga erishgan deyapti. Sweden so'zini ko'pincha Shotlandiya so'ziga alishtirib qo'yaman. Scotland bo'lsa Shotlandiya, Sweden bo'lsa bu Shvetsariya bo'ladi. In his first decade in competitive tennis, the golden-haired Swede broke more records than anyone else in the history of tennis. O'zining birinchi 10 yilligida mana shu raqobat kuchli bo'lgan tennis o'yinlarida oltin sochli Shved tennis tarixidagi eng ko'p rekordlarni o'rnatdi, oldingi rekordlarni yangiladi deyilyapti. Ya'ni bu yerda oltin sochli Shved deyilganda aynan mana shu inson nazarda tutilyapti. Borg was only 26 when he retired, and he failed in his attempt 8 years later to make a comeback with his old wooden racket made obsolete by the oversized models that are now used in the game. U 26 yoshligidayoq iste'foga chiqqan va u 8 yildan keyin yana mana shu tennis o'yiniga qaytmoqchi bo'lgan, lekin bu muvaffaqiyatsizlik bilan tugagan. Bu yerda shu 8 yildan keyin o'zini eski taxtali raketkasi bilan o'yinga qaytishga harakat qilgan deyilyapti, lekin bu yerda aytilishicha bunday raketkalar katta hajmdagi modelga ega bo'lgan raketkalar tomonidan urfdan qoldirilgan. Ya'ni katta hajmdagi raketkalar urfga kirgan va eski raketkalar urfdan qolgan. Hozirda o'yinlarda aynan mana shu yangi modeldagi raketkalar ishlatilishi aytilyapti. Demak, multiple choice savollarni ishlashni boshlaymiz. One reason that Bjorn Borg was nicknamed Iceborg was that. Bjorn Borg'ni Iceborg deb nomlanishining bitta sababi he never panicked. U hech qachon sarosimaga tushmagan, vahimaga tushmagan deyilyapti. He had very good manners. Unda juda ham yaxshi xarakterlar bor edi. All his rivals hated him. Uning barcha dushmanlari uni yomon ko'rgan. He was physically very big. U jismoniy jihatdan juda ham katta edi. He was very cold towards his opponents. U raqiblariga nisbatan juda ham sovuq munosabatda bo'lardi, deyilyapti. Buni boshida o'qidik. Imperturbable manner, ya'ni sarosimaga tushmaydigan, vahimaga tushmaydigan xarakteri tufayli va to'pni yerga to'xtamasdan urganligi uchun ham raqiblari tomonidan Iceborg deb atalganligi aytilyapti. Bu yerda imperturbable so'zi bor, ya'ni sarosimaga, vahimaga tushmaydigan ma'nosida kelyapti. Bu yerda ham hech qachon panikaga tushmagan, vahimaga tushmagan deyilyapti. Demak, to'g'ri javob A javob bo'ladi.
juda ham yaxshi xarakterlari bor edi deb ololmaymiz, chunki faqatgina bizga bitta xarakteri berildi xolos, bir qancha yaxshi xarakterlari berilgan yo'q. Raqiblari tomonidan shunday atalgan, lekin raqiblari uni yomon ko'rganmi, yaxshi ko'rganmi aytilmagan. Jismoniy jihatdan katta bo'lganmi, kichik bo'lganmi bu ham aytilmagan. Raqiblarga nisbatan qanday munosabatda bo'lganligi ham aytilmagan. Shuning uchun ham to'g'ri javob A javob bo'ladi. Bjorn Borg was the first teenager to become world famous. Bjorn Borg dunyoda mashhur bo'lgan birinchi inson edi, deyilyapti. O'qishda davom etamiz. Started playing tennis when he was about 11. Tennis o'ynashni 11 yoshda boshlagan, deyilyapti. 11 yoshda birinchi marta turnirda, musobaqada g'olib bo'lgan, lekin tennis o'ynashni aynan qachon boshlaganligi aytilmagan. Bu javobni ololmaymiz. Lost many tennis matches between the ages of 26 and 34. 26 va 34 yosh bo'lganligida juda ham ko'p tennis o'yinlarida yutqazgan, deyilyapti. 26 yoshida iste'foga chiqqan, ya'ni tennis o'ynamay qo'ygan va shundan so'ng 8 yildan keyin yana tennis o'ynashga qaytmoqchi bo'lgan, lekin muvaffaqiyatsizlik bilan tugagan ekan. Shuning uchun ham bu davrda tennis o'ynamaganligi uchun ko'p musobaqalarda yutqazgan yoki yutgan deb ololmaymiz. Was better educated than most tennis players. Ko'plab tennis o'yinchilaridan ko'ra yaxshiroq ta'limga ega bo'lgan, deyilyapti. Lekin o'qidik, adashmasam 11 yo 15 yoshda tennis o'ynash uchun maktabni tark etgan ekan, ya'ni o'qimagan ekan. Shuning uchun ham better educated deb ololmaymiz. Was a world class player in his early teens. Shu o'smirligida world class player bo'lgan, deyilyapti. Demak, A javob va I javob juda ham bir-biriga yaqin. To'g'ri javobni aniqlab olishimiz kerak bo'ladi. Ba'zida listeningda ham, readingda ham ikkita javob juda ham bir-biriga o'xshab ketadi. Ko'p holatlarda shu bir-biriga o'xshaydigan javoblardan bittasi to'g'ri javob bo'ladi. Chunki aynan chalg'itish uchun ham to'g'ri javobga juda ham o'xshab ketadigan javoblarni ko'pincha ekzaminerlar chalg'itish uchun joylab qo'ygan bo'ladi. Bu yerda to'g'ri javob I javob bo'ladi, chunki world class statusga erishganligi aytilyapti. Mana bu yerda birinchi o'smir yoshdagi ajoyibotlardan hisoblangan world class statusga erishgan o'smir bo'lgan, deyilyapti. O'sha paytda 11 yosh bo'lgan ekan. Early teens, ya'ni dastlabki o'smirlik yillarida, deyilyapti. Bu yerda A javobda xato bo'lishiga sabab birinchi marta boshqa o'smir ham mashhur bo'lgan bo'lishi mumkin. Aynan mashhur bo'lgan birinchi o'smir kim bo'lgan? Bu narsa aytilmayapti. Ya'ni famous so'zi, mashhurlik so'zi ishlatilmayapti. Ya'ni world class darajadagi o'yinchi so'zi matnda berilgan, lekin bu narsa mashhurlik bilan boshqa boshqa narsa. Shuning uchun ham I javobni olamiz. Ba'zi bir o'quvchilar A javobni ko'riboq to'g'ri javob sifatida olib qo'yishi mumkin. Keyingi variantlarni ham o'qimasdan, lekin har doim barcha variantlarni o'qib ko'rish kerak bo'ladi, chunki ba'zi bir javoblar to'g'ri javobga o'xshab ketadi va boshrog'ida boshlanganligi uchun o'quvchilar olib qo'yishi mumkin o'sha javoblarni. To'g'ri javobni hattoki o'qib ko'rmasdan ham, ya'ni keyingi variantlarni o'qib ko'rmasdan ham dastlabki joylardayoq variantlarni olib qo'yishi mumkin. Demak, ikkinchi savolga to'g'ri javob I javob bo'lyapti. Leonard Bergelin. Demak, bu so'zni davom ettirishimiz kerak ekan. Was the coach of the Swedish Davis Cup team. Swedish Davis Cup jamoasini murabbiysi bo'lgan, deyilyapti. Bu jamoani kapitani, sardori bo'lgan, lekin murabbiysi bo'lmagan. Keyinchalik Borg uchun murabbiylik qilgan, lekin bu jamoa uchun murabbiylik qilmagan, kapitanlik qilgan, sardorlik qilgan. Shuning uchun ham bu javobni ololmaymiz. Led Borg's team during his first ever cup match.
jamoasini yetaklagan, ya'ni sardorlik qilgan birinchi kubik musobaqasida deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'ladi. Chunki mana bu yerda aytilyapti. 15 yoshida Swedish Davis Cup jamoasini a'zosi bo'ldi va mana shu kubik musobaqasidagi eng yosh o'yinchi bo'lgan va aynan mana shu paytda birinchi marta Leonard Bergelin bilan uchrashgan. U esa sardor bo'lgan deyilyapti. Sardorni vazifasi jamoani boshqarish, yetaklash hisoblanadi. Captain so'zidan shuni tushunishimiz mumkin. Shuning uchun ham B javob to'g'ri javob bo'ladi. Keyingi javoblarni ham ko'rib o'tamiz. Was coached by Borg some years after they first met. Birinchi marta uchrashgandan keyin Borg tomonidan murabbiylik qilingan deyilyapti. Bu yerda aytilishicha Leonard Bergelinga Borg murabbiylik qilgan, lekin aksincha bo'lgan. Leonard Bergelin Borgga murabbiylik qilgan. Shuning uchun ham bu yerda teskari qilib berilyapti. Bu javobni ola olmaymiz. Beat Borg during his first Davis Cup match. First Davis Cup matchda Borgni yutgan deyilyapti, lekin yutgan, yutqazgan so'zlari aytilmadi. Was beaten by Borg during his first Davis Cup. Bu yerda Borg yutgan, ya'ni Borg yutganligi aytilyapti, lekin kim yutganligi aytilmadi. To'g'ri javob B javob bo'ladi. Shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. Xayr, sog' bo'ling. Video foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosishni unutmang. Videoga bo'lgan fikrlaringizni izohlarda kutib qolaman. Xayr, sog' bo'ling.